Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi sayyor darsimizni o'sha bir paytlar jadid taraqqiyparvarlari tomonidan bunyod etilgan va hozir yurtimizda yangidan qayta bir faoliyatini boshlagan Turon kutubxonasi o'quv zalida davom ettiramiz. Bugun darsimizda o'sha jadid taraqqiyparvarlari matbuoti haqida suhbat qilamiz. Umuman O'zbek matbuotining bu qismi albatta tarixchilar tomonidan o'rganilgan va bugungi suhbat mavzuyimiz, dars mavzuyimiz Turkistondagi jadid matbuoti deb nomlanadi. Umuman mintaqamizda o'sha gazeta qachon kirib keldi? Bizi xalqlarimiz bu axborot tarqatishni vositasi bilan qachondan boshlab tarqaldi degan savolga aytishimiz mumkinki, Turkiston Chor Rossiyasi tomonidan istilo etilgandan keyin dastlab o'sha bizni xalqlarimiz gazeta nimaligi bilan tanishdi. Bu 1870-yildan boshlab chop etila boshlagan Turkistanskiy vedomosti gazetasi edi. Bu aprel 28 aprel 1870-yilda chiqqan bo'lsa ilk soni. Oradan 2 oy o'tib, iyun oyida 1870-yil shu gazetaning o'zbekcha ilovasi, ya'ni Turkiston viloyat gazeti degan o'zbek arab imlosidagi o'zbek tilidagi shaklini bizi xalqlarimiz ko'rdi. Gazetada asosan dastlab Shohimardon Ibrohimov, keyin Chanishev, ko'p yillar Nikolay Astroumov kabi insonlar muharrirlik qildi. Gazetaning maqsadi Turkistonda o'sha chor mustamlakachiligi hokimiyatini mustahkamlash, Turkiston xalqini ruslashtirishga qaratilgan bo'lganligi uchun mahalliy aholi tomonidan, bizi xalqimiz tomonidan albatta yaxshi qarshi olingan emas. Bir mustamlakachining gazetasi sifatida, demak, faoliyat ko'rsatgan edi. Endi taraqqiyparvarlar matbuoti yoki bo'lmasa jadid matbuoti yoki mahalliy o'sha Chor Rossiyasidagi mahalliy aholining matbuoti bo'lgan matbuot qachon paydo bo'ldi? Dastlab 1875-yilda Ozarbayjonlik taraqqiyparvar o'sha Hasan Zardobiyning ikkinchi gazetasi chop etilgan. Eng mashhuri esa 1883-yilda Qrimda o'sha jadid taraqqiyparvarlik harakatining otasi hisoblangan mashhur shaxs o'sha Ismoil G'aspiralining Tarjimon gazetasidir. Tarjimon gazetasi o'sha nafaqat Chor Rossiyasi hududida, balki xorijga, Turkiyaga, Eronga, Hindistonga, Afg'onistongacha bir tarqaganligini biz bilamiz. Va Turkistonda esa eng ko'p uni o'quvchilari bor edi deyishimiz mumkin. Ya'ni u Turkiston xalqlariga o'sha rus mustamlakachiligidan aziyat chekayotgan bir insonlarning yoki bo'lmasa shu bir mustamlakachilik zulmining bir minbari bo'lgani uchun ham xalq tomonidan yaxshi kutib olingan va o'sha Turkistonning ijtimoiy hayotidagi o'zgarishlarga, siyosiy bir tafakkurning, ongning oshishiga xizmat qilgan gazeta sifatida bilamiz. 1905-yilning oktyabriga kelib esa jadid matbuotining soni ortib boradi. Bu albatta ba'zi voqeliklar bilan bog'liq edi, ya'ni sizlar bilasizlar 1905-7-yilda yillar davomida birinchi rus inqilobi bo'lgan edi. Bu birinchi rus inqilobi davomida demak imperiya bir larzaga keladi. Ya'niki Nikolay II 1905-yilning 17-oktyabrda manifest imzolashga majbur bo'ladi. U manifestda demak so'z erkinligi, matbuot erkinligi, inson huquqlari, o'sha jamiyatlar, firqalar tuzish huquqi haqida demak imperiya o'z xalqlariga bir huquqlar berishga to'g'risida bir qarorga imzo chekadi. Mana shu harakat endi jadid matbuotining keng yoyilishiga bir turtki bo'ldi deyishimiz mumkin. Shu munosabat bilan jadid matbuotining endi soni ko'payib bordi. 1905-yilga kelib
Demak, Qozon muxbiri gazetasi paydo bo'ldi. 1906-yilning oktyabrida Ahmad Hodi Maqsudiyning Vaqt gazetasi, keyin Peterburgda Ulfat gazetasi, Tiflisda demak Nasriddin Afandi. Bunaqa gazetalarning soni ortib bordi. Mana shunday bir sharoitda Turkistonga ham ta'sir qilmasligi mumkin emas edi. Sababi nafaqat Char Rossiyasi tomonidan chiqarilayotgan matbuotdan, balki o'sha Hindistondan yurtimizga, mintaqamizga keladigan o'sha Hubbul Matin gazetasi, Turkiyadan keladigan Siroti Mustaqim gazetasi, Afg'onistondan Sirojil Axbor taraqqiyparvarlik g'oyalarini ilgari suradigan gazetalar ham Turkistonga keldiki, Turkiston taraqqiyparvarlari endi o'zlarining ham matbuotiga ega bo'lishga intila boshladi. Albatta, mustamlakachi Char Rossiyasi bunga osonlik bilan izn bergan emas. Nima uchun? Bu mahalliy tilda, mahalliy xalqlarning o'sha manfaatlarini ifodalaydigan matbuotning paydo bo'lishi mustamlakachilarda bir xavfsirashni tug'diradi. Va endi bularni aldash uchun, agar rad etadigan bo'lsa, manifest qabul qilingan, yuqorida aytganimizdek, faoliyat ko'rsatadigan bo'lsa, oqibati xavfli bo'lishi mumkin. Shuning uchun dastlab bir chalg'ituvchi yo'ldan harakat qilgan. Bu 1905-yilga kelib birinchi mahalliy tildagi gazetaga ruxsat beradi. Bu o'sha o'zlarining, ya'ni imperiya uchun ishonchli bo'lgan Ivan Geyer degan kishi tomonidan O'rta Osiyo umr guzarligi, taraqqiy degan gazetaning birinchi soni 1906-yil 2-yanvarda chiqqan. Dastlab bu gazetani Ilin tipografiyasida chiqargan Ivan Geyerning o'zi va o'sha Mahmud ismli tarjimon bilan birgalikda birinchi sonni chiqishiga Turkiston viloyati gazetasining xodimi bo'lgan o'sha Mulla Olim Abduqosimovning yordam bilan dunyo yuzini ko'rdi. Bu turkistonlik taraqqiyparvarlarni dastlab juda xursand qilgan. Ya'ni bizni ham o'zimizni gazetamiz paydo bo'ldi, bizni ham demak bir gapiradigan minbarimiz paydo bo'ldi degan ma'noda. Keyin bir necha sondan keyin ma'lum bo'ldiki, bu Turkistondagi o'sha Turkiston viloyati gazetasidan ko'p farqli emas. Aksincha unga turli xil tazyiqlar, senzuralar o'rnatilgan va o'sha Munavvar qori Abdurashidxonov ham dastlab taklif etilgan bo'lsa, keyinchalik ma'nosini tushunadiki, buni Char Rossiyasi bir chalg'ituvchi yo'l sifatida bunga ruxsat bergan ekan. Shu uchun bu gazetaning 17-chi sonidan keyin deyarli bir nima bo'lmagan, talabgor bo'lmaganligi uchun bu gazeta to'xtatilgan. Endi turkistonlik taraqqiyparvarlar ham o'zlarining haqiqiy matbuotiga ega bo'lish uchun demak harakatni davom ettiradi va bir necha marta murojaatdan so'ng 1906-yilning 14-iyun kuni, yangi hisob bilan 27-iyun kuni Turkistondagi haqiqiy jadidlarning birinchi demak matbuoti o'sha Taraqqiy gazetasi dunyo yuzini ko'rdi. Bu gazetaning muharriri Ismoil Obidiy edi. Taraqqiy gazetasi demak biz aytishimiz mumkinki, Turkiston taraqqiyparvarlarining, ya'ni Turkiston jadidlarining ilk matbuoti edi deb. Shu uchun bugun mamlakatimizda 27-iyun kunini, mana bir necha kun o'tib, demak biz matbuotchilar kuni sifatida nishonlaymiz. Taraqqiy gazetasi ning 1-2 sonidayoq Munavvar qori Abdurashidxonovning bizning jaholat o'sha jahli murakkab degan maqolasi chop etilgan. Bu maqola haligacha insonni bir nimaga soladi? Chunki unda ilgari surilgan o'sha johillik, ilmsizlik yoki bo'lmasa millatning maktablarining tashvishli holati millatning kelajagiga qanchalik bir bolta urishi mumkinligi haqida yoki bo'lmasa o'sha paytdagi maktab va madrasa islohotining qanchalik zarurligi haqida jamiyatda ildizotgan o'sha turli xil bidat xurofotlarning o'sha qiyinchiliklarga yoki bo'lmasa millatning dunyoda xalqlardan ortda qolishiga sabab bo'layotganligi haqidagi fikrlarini ilgari surgan edi. Aytishimiz mumkin, bu maqola haligacha o'zining ahamiyatini yo'qotgan emas. Bu gazetaning dastlabki sonlaridanoq turkiy dunyoning eng mashhur insonlaridan bo'lgan
demak boya aytganimiz Ismoil G'aspirali, shuningdek juda bir mashhur shoir bo'lgan o'z zamonasida Abdulla To'qaylar tabriknoma maktublarini yo'llaydi. Ya'ni Turkiston taraqqiy parvarlarini o'zlarining ilk matbuotiga ega bo'lganliklari bilan muborakbod etadi. Shundan so'ng gazetada bosilgan Mahmudxo'ja Behbudiyning maqolalari, Munavvar Qorining, Abdulla Avloniyning, boshqa Ismoil Obidiyning o'zining maqolalari Turkiston hayotiga tegishli juda ko'p sohalarni qamrab ola boshlaydi. Dastlab Obidiy o'sha gazetaga ruxsat olayotgan paytda siyosiy masalalarga aralashmaslik to'g'risida so'z bergan edi. Lekin gazetaning bir necha sonidan so'nggina, bir ikkita sonidan so'nggina aynan Turkiston uchun siyosiy erkinlik, siyosiy bir istiqlol masalasi muhim ekanligini, bu Turkiston xalqlarining o'sha mustamlaka zulmini uzoqqa cho'ziladigan bo'lsa xalqlar uchun bir yomon oqibatlar haqidagi kichik-kichik xabarlardan katta-katta maqolalarga o'ta boshlaydi. Va bu gazeta ham 19-chi sondan keyin demak o'z ruxsat bo'lmagan faoliyatini to'xtatishga majbur bo'lgan. Shu tariqa demak Turkiston matbuoti o'zining keyingi gazetalarini ham ko'rdi. Ya'ni bu gazetaga ruxsat bo'lmagandan keyin chiqishga 1906-1908 yillarda Xurshid, Osiyo nomlari bilan boshqa gazetalar ham birin-ketin dunyo yuzini ko'ra boshladi. Bu gazetalarda ham o'sha maktab masalasi, ma'ruf masalasi, jamiyatdagi demak Turkistonni taraqqiyotiga g'ov bo'ladigan holatlar haqida hikoya qiladigan maqolalar ko'plab chop etila boshlagan edi. Endi yana bitta masalani aytib o'tish kerak bu yerda. Turkiston matbuotini yuzaga kelishida jadid gazetalariga baho berayotganda olimlar aytadiki, jadidlar faqat maktab va shu ta'lim bilan bog'lanib qolganlar, ular siyosiy talablardan chekinganlar dedi. Bu albatta to'g'ri emas, sababi boya boshida aytdik, gazetalarda ruxsat berilayotgan paytda o'sha chor ma'murlari tomonidan siyosatga aralashmaysizlar degan edi. Siyosatga aralashadigan bo'lsalaringiz gazetangiz yopiladi degan edi. Shunday so'z berib boshlab, demak, o'tavergandan keyin gazetalar soni ko'payadi. Masalan, Xurshidda 1906 yilda bosilgan Mahmudxo'ja Behbudiyning kulli umri ha avsatuha, ya'ni shundayki har ishda o'rtasi afzal nomli maqolasi bosilgan. Bu maqolada o'sha 1905 yil 17 oktyabr manifesti, bu manifestni imperiyaning qabul qilishga majbur qilgan holatlar va endi Turkiston uchun albatta kelajakda bir muxtoriyat talab qilish zaruriyatining borligi masalalarida fikr yuritadi. Ya'ni Mahmudxo'ja Behbudiy endi o'sha ma'ruf haqidagi gaplardan o'tib, nimaga siyosiy erkinlik, siyosiy istiqlol masalalarini ko'tara boshlaganligini ko'ramiz. Yana Turkiston jadidlari faqat Toshkentda nima bilan matbuot ochish bilan shug'ullanmagan, 1913 yilda Samarqandda birinchi demak mahalliy tildagi gazetaga Mahmudxo'ja Behbudiy ruxsat olgan. Behbudiy muharrirligidagi Samarqand gazetasi 1913 yil aprelda birinchi soni chiqdi. Ruxsat oldi va bu gazeta uchun aslida Behbudiy 1908 yildan boshlab ariza berib kelardi. Lekin shunday bir gubernator shart qo'yganki, birinchidan deydi, o'sha guberniyada ma'lum bir hududda bizning senzorimiz yo'q dedi. Ya'ni o'sha gazetachilikni nima qiladigan. Ikkinchi masalasi ham ko'proq edi, bu o'sha hududda demak yangi bir tashvishlarni dunyoga keltiradigan bir nuqta bo'lish kerak emas edi odamlarni, mahalliy aholini nima qiladigan. Shu uchun bir necha marta paysalga solishga harakat qiladi. Lekin Behbudiyning tinimsiz arizalarining ortidan bu to'siq bosib o'tiladi va 1913 yilning 23 mayida Samarqand yoki Yangi Samarqand, Samarqandinov
gazetasi uchun ruxsat beriladi. Va bu gazeta ham jadid matbuot tarixida o'z o'rniga ega, juda katta bir gazeta sifatida aytishimiz mumkin, keng tarqalgan gazeta sifatida aytish mumkin, jadid matbuotining to'ng'ichlaridan deb aytishimiz mumkin. Endi shu yillarda 1913-yilda Behbudiy yana bir ishga qo'l uradi. Jadid matbuoti endi navbatdagi bosqichga o'tdi. Ya'ni Turkistonda ilk jurnal Oyna uchun ruxsat oldi. 13-yilda chiqqan va ancha boshqa jadid matbuotda o'sha vakillariga qaraganda yoki gazetalarga gazeta jurnallariga qaraganda uzoqroq yashagan hamda o'sha hajmi ham ancha katta bo'lgan Oyna jurnali demak bugun kunda rasmliligi bilan ajralib turardi. Ilk jurnal deb aytishimiz mumkin buni va tadqiqotlar olib borilgan bu juda ham xilma-xil mavzularda. Demak, asosan endi to'g'ri ma'rif masalasi, Turkistonning kelajagining yoshlarga bog'liq ekanligi haqida gaplar ketadi. Lekin bir paytda Behbudiyning o'zining safar kundaliklari yoki bo'lmasa boshqa mualliflarning boshqa viloyatlardan yozilgan xatlar, ularga javoblar, Turkistonda ro'y berayotgan turli xil ijtimoiy siyosiy voqeliklarga bo'lgan munosabat yoki Chor Rossiyasida yoki dunyo jug'rofiyasi bilan bog'liq o'sha o'quvchining tasavvurini oshirishga juda katta bir xizmat qilgan jurnal sifatida ko'ramiz. Yana bir jurnal bor 1915-15-yildan boshlab chop etilgan bu Abdurahmon Sayyohning Al-Isloh jurnali. Bu jurnalda ham diniy masalalar, ham ijtimoiy o'sha taraqqiyparvarlik g'oyalarini ilgari suradigan ko'plab materiallar berilgan edi. Endi jadid taraqqiyparvarlarning eng muhim va o'sha xorijda ham ko'p tarqalgan va tiraji ancha katta bo'lgan gazetasi bu 1914-yil chiqqan ikkita gazeta haqida to'xtalamiz. Bu bittasi 1914-yil aprel dedik, Sadoi Turkiston gazetasi. Sadoi Turkiston gazetasining ham muharriri ham o'sha chop etgan inson bu birinchi o'zbeklardan chiqqan yurist Ubaydulla Xo'jayev edi. Ubaydulla Xo'jayev o'sha o'zini ko'rgan kechirganlari oqibatida demak o'zi bir yurist ya'ni huquqshunos bo'lishiga qaramasdan nima uchun gazetachilikni tanladi? Taraqqiyparvarlar bildiki, jamiyatga birinchi ta'sir etishadigan vosita bu maktab bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ta'lim bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi ahamiyatli narsa bu matbuot ekan. Ya'ni hozir ham masalan asosiy axborot sizning tafakkuringizda, sizning kayfiyatingizni belgilaydi, to'g'rimi? Bir voqelikni eshitasiz, xursand bo'lasiz, bir tomonga qarab yo'nalasiz, o'zingizni bir munosabatingizni bildirishga oshiqasiz. Hozir ham axborotlar, to'g'rimi? Insonni hayotda katta ahamiyat kasb etadi. Xuddi shunday Sadoi Turkiston gazetasi butun turonning kayfiyatini ma'lum bir davrda baholab bergan yoki bo'lmasa ma'lum bir davrda ifodalagan gazeta sifatida aytishimiz mumkin. Endi Sadoi Turkiston gazetasining nima sahifalarida biz nimalarni ko'ramiz? Birinchi bir nimalariga e'tibor beradigan bo'lsak, masalan, Mo'minjon Muhammadjonovning bu gazetada dastlabki sonlarida e'lon qilgan shunday maqolasi bor. Eski maktab o'sha turmushidan. Eski maktab turmushidan maqolasida u demak Turkistonda keyingi yillarda amalga oshirilayotgan ta'lim tizimi biz eski maktab derdik o'sha paytda, ya'ni bir necha asrlik o'sha eski bizada ota-bobolarimiz qo'llagan usulda ta'lim berilishi bugungi kunda dunyo ta'limidan ancha orqada qolganligini, ya'ni jadid maktablari bilan eski maktab, eski bizning ta'lim usulimizni bir-biri bilan solishtiradi. Agar eski usulda o'quvchi bir ilmni, ma'lum bir ilmni, ma'lum bir dunyoqarashga ega bo'lish uchun yoki yozish, o'qish imkoniyatiga ega bo'lish uchun yillab ketkizadigan bo'lsa deydi. O'sha usuli jadidda, ya'ni yangi usul maktablarida buni 40 kunda, hattoki bir necha oyda anchagina bilimni olish mumkin deydi. Qaysi to'g'ri? Siz qaysini, masalan, qaysiga bolangizni berardingiz? Eski usulgami, yangi usulgami?
Sizga qanday farzand kerak? Albatta yangi usul. Sababi demak bolaning umri ham ketyapti bu yerdan. Ikkinchidan samarali maktabga berishga harakat qilasiz va shu yo'l bilan aholini qiziqtirgan, ya'ni usuli saftiyaning, ya'ni yangi usul maktablarining sizi bolangizni qisqa muddatda samarali ta'lim berish orqali demak bir necha yilda olish mumkin bo'lgan maktablar endi bir necha oyda demak shu bilimni bera oladi deb ishontiradi. Va Turkistondagi madrasalarning ahvolini ko'rsatadi. Turkistondagi madrasalar ham demak o'rta asr talablari bilan o'rta asrda masalan bizada madrasada hozir agar universitet bilan qiyoslaydigan bo'lsak madrasada shunaqa bo'lardiki ko'pincha yoz oylarida talabalar ketib qolardi. Ya'ni yoz oylarida talabalar bir joylarda ishlab tirikchilik qilib pul topib kuzdan boshlab o'qish boshlanardi. Haftada 3 kun ta'lim bo'lgan. Ko'ryapsizmi? Demak 15 yillab, 10 yillab bolani madrasada band bo'lishi qandayu, ya endi yangi zamon esa buni ko'tarmaydi. Bola 4 yil, 5 yilda ma'lum bir ilmni olib, ma'lum bir ixtisoslik bilan u nima qilish kerak? Ishlashga o'tish kerak. Ham ishlab, ham o'qigan talabani, demak, mana shu masalani gazetaning har bir sonida katta-katta maqolalar bilan, demak, insonlarga tinimsiz uqtirib borgan. Bu esa tezroq Turkiston jamiyatini yuqoriga olib chiqish, tezroq bolalarni ilmli qilish. Vaholanki zamonaviy dunyo ilmsiz, demak, hech kim emassiz edi-da. O'sha paytdayoq ayrim davlatlarda o'sha savodlilik darajasi 100% ga yaqinlashib qo'ygan edi. Turkistonda esa ahvol bunaqa emasdi. Sababi ta'limning usuli eski edi. Shuning uchun Ubaydulla Xo'jayev o'zi, demak, huquqshunos bo'lishiga qaramay, advokat bo'lishiga qaramay, o'zining nihoyatda ko'p boshqa foydali ishlari bo'lishiga qaramay, sarmoyasini ham, vaqtini ham shu gazetaga sarfladiki, shu gazetani ommalashtirish. Maqsad u xodimi millat edi. O'ylaysiz, Behbudiy qanaqa odam ekanki, Turkiyaga borsa yoki bo'lmasa arab davlatlariga borsa, Suriyaga borsa, u bor puliga nima olib keladi? Siz nima olib kelasiz bir xorijga borsangiz? Masalan, o'sha qarindoshingizga kiyim olib kelasiz, to'g'rimi? Aksar holatlarda shunaqa bir ham tijorat, ham sayohat deb bir daromadni nazar. Behbudiy biror marta o'zini kelayotgan paytda olib kelib kutubxona olib kelardi. Jurnal gazeta olib kelardi, g'oya olib kelardi, xatlar orqali Samarqandda yoki bo'lmasa o'sha Oyna jurnalda o'zining kechmishlarini, ya'ni agar sharqda umuman Turkistonni rivojlantirish uchun qanaqa bir yo'llar mumkinligi haqida yoki bo'lmasa insonlarga o'zining maslahatlarini, ko'rgan kechirganlarini aytardiki, shu xalqimiz dunyo taraqqiyotidan demak xabardor bo'lsin. Sadoy Turkistonda ham shunaqa qilib demak, har yili may oyiga kelganda ko'p sahifalarda o'qiysiz, maktablarda imtihonlar. Onalar keldi, ota-onalar keldi, farzandlar o'zini ilmini namoyish qildi. Mana bu narsa boshqa ota-onalarga ham nima boshlab qo'yadi? Meni ham bolam katta bo'lib qoldi, men ham shu maktabga bersam ekan. To'g'rimi? Bu juda muhim bir jihati edi gazetani. Yana bir maqolani o'qiysiz, dastlabki sonlarida o'sha qalandarlik yoxud tambanlar. Ya'ni qalandarlik degani kishining haq bir nimasi bilan, yordami bilan bir tilanchilik evaziga yashash. Ya'ni hozir ham masalan ko'zimiz tushadi, falonchiga bir yordam qilaylik, bu qiyin ahvolda yoki bo'lsa falon hashar bo'layapti, pul yig'aylik. Ba'zi bir odamlar shuni kasb qilib olgan. Ya'ni tilanchilik jamiyatda yoki buni tambanlik deydi. Nimani oqibatida degan savol qo'yiladi. Ya'ni jamiyatda insonlar faqat mehnat qilib, shu mehnatni orqasidan yashashlari kerak. Jamiyatda adolat bo'lsa, jamiyatda mehnatdan o'sha manfaat ko'rish to'g'ri yo'lga qo'yilgan bo'lsa, jamiyatda o'sha johillik, ilmsizlik chekinadigan bo'lsa, boshqa illatlar chekinadigan bo'lsa, demak jamiyatda halol mehnat nima qilish kerak? Rag'batlantirilish kerak. Bu maqolada shu izga shu masala demak ilgari surilgan. Keyin Nusherovon Yavushovning bir xotin-qizlarimiz haqida degan maqolasiga masalan e'tibor qaratishimiz mumkin. Ya'ni aytadiki,
farzand tug'ilgan paytda yoki bo'lmasa uning ulg'ayishida otadan ko'ra onaning xizmati katta deydi. Qanday yaxshiki, ayol kishi ham o'zi o'qish yozishni bilsa, ma'lum bir ilmlarga ega bo'lsa, uni maktabga tayyorlash jarayonida onangiz masalan o'qish maktabga tayyorlaydi-ku, to'g'rimi yo'qmi? Endi tasavvur qiling, umuman alifni tanimaydigan ona o'zining farzandiga nimani o'rgatadi? Nushirovon Yovushov, demak, bizi qizlarimiz savodli bo'lsin, bizi qizlarimiz dunyoqarashi keng bo'lsin, sababi ular bizning avlodlarimizni demak tarbiyalaydigan, bizi avlodlarimizni demak ulg'aytiradigan zotlar. Shu uchun jamiyatda ayollarning savodini masalasini ilgari suradi. Ikkinchi gazeta bu Farg'onadagi, boya biz Samarqanddagi ilk gazeta haqida gapirgandik, endi yana bir viloyat, o'sha paytda Turkistonning bir viloyati edi, Farg'onadagi ilk mahalliy tildagi jadid taraqqiy parvarlarining gazetasi Sadoi Farg'ona. Bu ham o'sha 14-yil aprelda birinchi soni chop etilgan, buni chop etgan kishi, buni egasi ham o'zini nashriyotida chop etgan birinchi bizadan chiqqan, Turkistondan chiqqan, o'sha Sankt-Peterburgda tog' injineriyasi sohasida o'qigan katta davlatmand inson Obidjon Mahmudov edi. Obidjon Mahmudov o'zi bir necha konlarga ega bo'lib turib, juda sarmoyador inson bo'lib turib, bu gazetani yana ham hali gazeta chiqarishdan maqsad bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, foyda ko'rishni nazar tutasiz, birinchi o'yingiz shu bo'ladi. U insonlarning maqsadi u gazet ipakda chiqardi. Oddiy qog'ozda emas, ipak qog'ozda chiqardi va tekin tarqatdi. Ya'niki, nimani tekin tarqatdi? O'sha jadid taraqqiyparvarlarining g'oyalarini tushunyapsiz-a? O'sha axborotlarni tekin tarqatishga harakat qildi, ya'ni Turkistonni o'zini millatiga shu yo'l bilan xizmat qildi. Sadoi Farg'ona ham, Sadoi Turkiston ham o'sha zamonlarda, demak, Turkiston xalqi tomonidan nihoyatda katta xursandchilik bilan kutib olindi. 5000 dan ortiq, undan ham kattaroq o'sha tirajda deymiz, adatda bosilgan bu gazetalar nafaqat Turkistonga, balki Afg'oniston, Hindiston, Turkiya, Iron kabi sharq mamlakatlariga ham yoyiladi. Har bir demak sahifasida bugun kunda ham masalan o'qisangiz zerikmaysiz. Juda qiziqarli, juda tarbiyali, ortiqcha haligi masalan agar ko'zingiz ba'zi gazetalarda o'qigan bo'lsangiz, o'qib bo'lganingizdan keyin nimani o'qiganingizga ham ketgan vaqtingizga ham achinasiz-da. Lekin bu gazetalarni o'qisangiz, ular xuddi tarixda gazetani qolishini bilganda yoki insonlarning vaqtini qanchalik qadrlaganday har bitta beriladigan material nihoyatda qiziqarli. Va bugun bemalol bularni bir o'sha davrimiz uchun tarixiy manba sifatida biz ko'rishimiz, o'qib ilm olishimiz mumkin. Demak, jadid matbuoti yuzaga kelgan paytdan boshlab xalqlarning minbariga aylandi. Jadid matbuoti odamlarda bir g'oya atrofida birlashtirdi. Matbuot tahririyatiga turli o'lkalardan xatlar keldi. Ular o'zlarining muammolarini berishardi, ular o'zlarining savollarini berishardi. Matbuotda ularning masalan Xo'janddan yoki bo'lmasa Samarqanddan o'quvchimizning savoli deb turin, unga o'zlarining javoblarini beradi. Munosabatini bildiradi. Ya'ni o'sha paytda eng ko'p aytdik biz matbuot, maktab, matbuotda ko'tarilgan masala maktab edi dedik. Masalan, bizda shunday maktablar yo'q deb uzoqlardan, uzoq qishloqlardan odamlar Toshkentdan o'qituvchi yollashini, shu usulda dars bera oladigan insonlar yollashini so'raydi. Toshkentga esa Munavvar qorining namuna maktabiga bir o'sha o'qituvchilar kelib usuli jadidni o'rganib ketadilar. Demak, haqiqatdan ham jamiyatni qiynayotgan muammolarni demak hal etish uchun jadid matbuoti xalqning chinakam minbariga aylandi deyishimiz mumkin. Endi bir ikkita agar savollar bo'ladigan bo'lsa, savolga o'tsak, keyin darsimizni yakunlaymiz. Marhamat. Dars davomida to'xtalib o'tdingiz, Ashur Ali Zohidiy kim bo'lgan?
Ashurali Zohiriy bu Qo'qon shahri yaqinida Oym qishlog'ida tug'ilgan. Masalan, Samarqand jadid taraqqiyparvarlarining orasida Behbudiy qanday mavqe egallasa, Toshkent jadid taraqqiyparvarlari orasida Munavvar qori qanday mavqe egallasa, Farg'ona vodiysidagi jadid taraqqiyparvarlari orasida Ashurali Zohiriyning ham xizmati shunchalik katta. Bu inson dastlab o'sha 1914-yildagi chiqqan ilk jadid gazetasi Sadoi Farg'onada ham texnik muharrir ham musahhih bo'lib faoliyat boshlagan bo'lsa, qisqa muddatda o'zini ham o'qituvchilik faoliyatidan tashqari, o'sha jadid maktabida dars berishdan tashqari olim sifatida ham ko'rsata olgan. Bugun u kishidan yuzlab o'sha matbuotda chop etilgan maqolalarini, o'nlab asarlarini biz bilamiz. Jadid gazetalarda yoshlar muammosi ham ko'tarilganmi? Bu juda yaxshi savol. Jadidchilik harakati bu yoshlarning harakati edi. Ya'ni biz agar jadidlarning ichida eng yoshi kattasi bir 30 dan oshgan, 40 ga yaqinlashgan bo'lsa, aksar qismi 20 yoshdagi, kerak bo'lsa undan ham kichkina, hattoki mana cho'lpon birinchi bo'lib maqolalari bilan chiqqan paytda 14 yoshda edi. Ya'ni 15 yoshdan 35 yoshdagi odamlar haqida biz gaplashyapmiz. Demak, tabiiyki ularning birinchi ko'taradigan maqsadi yoshlar masalasi va yoshlar muammosi. Ya'ni kim maktabda o'qiydi? Albatta yoshlar o'qiydi. Endi agar muammo sifatida qaraladigan bo'lsak, masalan Hamzaning shunday Dorul Aytom degan maqolalari bor. Ya'ni yetimlar, o'sha paytda masalan qarovsiz qolgan insonlar uchun bir uylar tashkil etish, ularga hunarlar o'rgatish yoki kechki maktab. Ya'ni o'sha kunduz ishlamasa imkoniyati yo'q yoshlar, yosh kattaroq insonlar uchun o'sha kechki maktablar ochish yoki bo'lmasa ularga qo'shimcha faqat masalan kitob o'qigan bilan kun o'tib qolmaydi-ku insonning, to'g'rimi? Yozuvni o'rgangan bilan uning oilasini boqolmaydi-ku. Ya'ni u ularda o'sha farzandlarga yoki yoshlarga, yosh kattaroq insonlarga maktablarda dars berishdan tashqari hunar ham o'rgatishni masalan ular tavsiya qiladi. Ya'ni sartaroshlik bo'ladimi? O'sha maktablarni haqida bir bizning tilimizda hozir reklama deymiz, o'sha tashviqotlar olib borayotganda maktabda masalan qizlar maktabida tikish bichish o'rgatish ilmdan tashqari sartaroshlik dedik, sangtaroshlik dedik, bir nechta hunarlarni o'rgatish, bog'bonlik, ya'ni inson ham ilmli bo'lishi kerak, ham demak o'zini hunari orqasidan yashashni ham turmushni ham hal qilish kerak degan masalani ular albatta inobatga olishgan edi. Jadidchilarning asosiy maqsadlari nimadan iborat bo'lgan edi? Jadidchilarning asosiy maqsadi. Oldin jadidchilar kimlar edi? Biz jadid matbuotida orqali kimlarni taniymiz? Demak, bir nechta gazeta, jurnal yaratgan, bir necha maktablarga asoslagan Mahmudxo'ja Behbudiy, Munavvar qori Abdurashidxonov, sizlar juda ham ko'p eshitgan Abdulla Avloniy, Cho'lpon, Fitrat, Shokirjon Rahimiy, o'sha Abdurahman Sayyohga o'xshagan dunyo kezib yurgan insonlar. Bu bulardan tashqari biz yuzlab bugun nomlarni aytishimiz mumkin. Bu insonlar o'zlarining Hamza Hakimzoda Niyoziyni aytdik boya, Ashurali Zohiriyni aytdik boya. Demak, Ibodiy domlani aytdik. Ya'ni bu insonlarning maqsadi Turkistonni jahon taraqqiyoti darajasiga olib chiqish. Mustamlaka zulmi ostida qolgan xalqni bir farovonlikka yetaklash, dunyoning talabidagi bir avlodni shakllantirish va shu avlod orqali Turkistonni istiqlolga, yorug' kunga olib chiqish edi. Darsimizda shunday xulosa qilishimiz mumkinki, demak, jadid matbuoti bu avvalo 20-asrdagi Turkistonda kechgan madaniy ijtimoiy siyosiy hayotidagi yangi bir to'lqin, yangi bir ijtimoiy harakatning ko'rinishi edi. Jadid matbuoti nafaqat Turkistonda, balki dini o'sha tili bir bo'lgan tatar masalan aytdik, Ismoil G'aspirali Qirimlardan, Volga bo'yi
yoqimasa juda katta bir hududdagi Turkiyadagi umuman Turkiy olamni birlashtirgan bir birlashtira olgan to'lqin bo'ldi deyishimiz mumkin. Jadid matbuoti bizning bugungi o'zbek matbuotini boshlang'ichidir, poydevori hisoblanadi. Jadid matbuoti haqida biz juda ko'p gapirishimiz mumkin, xulosa qilib aytishimiz mumkinki, bu harakat 1917 yilgacha bo'lgan davrda Chor Rossiyasining tazyiqi ostida, o'sha zug'umi ostida faoliyat olib borgan bo'lsa, 1917 yildan boshlab yangi bir kuch hokimiyatga kelgan bolsheviklarning tazyiqi va ta'qibi ostida faoliyat ko'rsatdi. Endi 1917 yilni so'ngida oktyabr inqilobidan so'ng hokimiyatga bolsheviklar kelishi bilan deyarli hamma jadid matbuoti gazetalari, jurnallariga chek qo'yiladi. Demak, 1918 yilning aprelgacha Hurriyat faoliyat ko'rsatgan bo'lsa, noyabr oyiga kelib Ulug' Turkiston gazetasi faoliyati to'xtatildi. Garchi bolsheviklar ruxsat bermagan bo'lsa ham 1922 yilgacha biz jadid matbuotining qanaqadir ko'rinishda g'oyalar ishlab turganini bilamiz. Lekin bolsheviklar hokimiyatini, Sovet davlati o'z hokimiyatini mustahkamlab olgandan so'ng nafaqat bu g'oyalarga, nafaqat bu harakatga, balki 1920 yilning oxirlariga bo'lib unda ishtirok etgan insonlarning ham aksar qismini yo'q qilib tashladi. Qatag'onga uchradi va keyingi faoliyatda jadidchilik harakati bizi tariximizdagi ijobiy emas, balki bir salbiy harakat sifatida tarixchilar tomonidan baholandi. Darsimizga yakuniy xulosa qilib shuni aytish mumkinki, demak, 20-asrning boshida ma'lum bir necha yil, 20 yilga yaqin mavjud bo'lgan jadid adabiyot matbuoti bugungi bizi tariximizda o'ziga xos bir mavqe, o'ziga xos bir voqelik hisoblanadi. Bu matbuot ichida demak Behbudiydan boshlab Cho'lpongacha bo'lgan insonlarning qiziqishlari, dastlabki asarlari, qalami charxlandi va bugungi kunda esa bizga bir tarixiy manba bo'lib xizmat qiladi o'sha davrni o'rganishimiz uchun. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Shu bilan keyingi darsda uchrashguncha xayr.